Kimdan kim Toshkentdan Astonaga, Karaganda, Balxash, Petropavl, Pavlodar shaharlariga spalniy salon avtobusda Toshkent o'zidan primoy reyslarda ketmoqchi bo'lsa, bemalol ekranning raqamiga telefon qilib batafsil ma'lumotlarni o'rganinglar. Mana birinchi reysimiz akalardan so'rab o'tamiz. Aka hormaysiz? Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi shep? Qanday aka sharoitlar? Zo'r, komfort. Qaysi avtovokzaldan ketyapsiz aka? Sobirayevdan. Primoymi, yolg'onmi? Astonaga. Jalbalar yo'qmi aka? Yo'q, zo'r. Qayerdansiz o'zingiz? Qo'qon beshariq. Qo'qonlik akalarga tavsiya Aka kattalar qilasizmi? aytadi, yormishamni. Hamma Jo'rab aytdi, yormishammi? Qo'qonlik akalarga alangali salom. Do'stlar, mana ko'rib turganlarda. Aka, assalomu alaykum. Hormashib, qaysi shahar ketyapsiz? Karagandaga. Karaganda. Sizchi aka? Karaganda. Qalay akalar, o'zi bunday ochiq, bor haqiqatda aytinglar aka. Sharoitlar zo'r. Vaqt ketishga. Kamchilik yo'q aka. Do'st, mana ko'rib turganlarda mana 3 ta bo'lsa ham ketyapti, 4 ta, 5 ta bo'lsa ham ketyapti. To'lsa to'lmasa ketayotgan reysiy avtobuslarimiz albatta bu birinchi reysimiz shu yilgi. Toshkent, Astana, Karaganda, Balxash, Petropavl, Pavlodar shaharlariga spalniy salon avtobuslarimiz do'stlar. Zaryadka uskunalari, konditsioner, televizor, barcha uskunalari bor do'stlar, bemalol foydalansanglar bo'ladi. Tanlovda adashmanglar. Agarda videomiz foydali bo'lgan bo'lsa, like, podpiskani unutmanglar do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar aka.